Ikkita buqa yo'limdan chiqib qoldi. Mana shu tiqib tashladim, boru, tiqib tashladim. Ломать qilib qo'ydim. Qani ular? Qayerdan bilaman? Yotibdi qayerdadir. Ha, qayerda yotibdi? Yomon mijg'ovlanar ekansan deb. Qayerdan bilaman? Yotgan joyida yotibdi. Sanchik, shunchalik qattiq urdingmi? Конечно, voy. Qo'llaring sinib ketibdi. Mazalarini qochirib tashladim. Man qara, ichim qizitmagin, vaqt yo'q. Qayerda yotibdi ular? U navigatsiya bilan ham topolmaysan qayerda yotganini. Qara, Sanjik, shunaqa katta ishkalni boshladingmi deymanda, ha? Odam! U oxirgi 10 yilda unaqa ishkalni ko'rmagan. Ha, odamlar mazasi bo'lmay, давления lari ko'tarilib ketdi-yu, urganimni ko'rib. Hozir sanga yetsam, sani ham давление ng ko'tarilib ketadi. Qo'y, etmay qo'ya qoling. Man qara, tuppa tuzuk bolasan. Sanjik Delovoy degan noming bor. Sanga yarashadimi, o'rtoq, shu? Нормальный, порядочный bola bo'lsang, nima ishkal boshlab yuribsan, ey? Man qara, o'zi tirikman ular? Qayerdan bilaman? Qayerdan bilaman? Qayerdaligini bilmasang, tirikligini bilmasang, nimani bilasan o'zi? Nimani bilasan? Sandan серьёз so'rayapman. Anaqa o'zim больница da uyg'ondim-u.